Yo, hammaga assalomu alaykum jigarlar, sizlar bilan har doimgidek Leon PUBG. Bugun, короче, jigarlar, 730 balansga open case video ko'ramiz jigarlar. Undan avval sizlarga Telegram kanalimni sizlarga ko'rsatib ketaman. Bu yerda, mana bu yerda necha pas berganman. Xo'p, hozir promo bermadim, chunki soat endi 3:30 bo'ldi, kechga alana juda ko'pchilik olgan pastda. Xo'p, yana beraman, raislarni bomba qilib, от души aktiv qilib beryapsizlar, rahmat. Telegram kanalda o'tib olinglar, максимальный kayf qilasizlar. Telegram kanalda ko'p promo beriladi, eng ko'p aktli ko'p promolar beriladi. Xo'p, YouTube kanalim от души aktivga нормальный bo'lyapti. Xo'p, Telegram kanalimni mana shu YouTube kanalidan shu yerda bossanglar, kirib ketadi Telegram kanaliga. Xo'p, 730 balans, bu mani akkauntim emas, bilasizlar, iPhone'da promo ola olayotganim yo'q. Video qilishga balans topa olayotganim yo'q, ничего. Video qilishga balans topa olayotganim 349 dan mana uni tushiribdi. 1600, молодец lekin. Короче, nima deyotgandim? Balans topolmayapman, shuncha obunachilarimdan so'rayapman. И bu obunachimdan so'ramagandim, o'zlari yozdi, 700 balansi bor. A man типа oddiy promodan ko'tarilgan akkaunt. Yo'q, jigarlar. Bu UC chiqarsa bo'lar ekan bu akkauntga. UC chiqargan ekan ham oldin bu akkauntda. Lekin shunga qaramay turib menga beryaptilar akkauntini. Man open case qil deyapti. Oqizasanmi, oqizmaysanmi, qiziqtirmaydi mani deyapti. Просто video qil, kayf qil deyapti. От души jigarim. Yurakdasizlar lekin jigar. Cholo qanday bularga beryapti? Hop, birinchisidan Bulldropga zarba berish maqsadida birinchisidan o'zimizni har doimgidek легендарный Mersimizdan bitta ochamiz, Xudo xolasa. Qani, bismillohi rohmanir rohim deb bitta 2 milli bersa, Xudo xolasa, keyin ketaveramiz. Qo'limizni ushlab sekin. O'tma faqat, iltimos. Rahmat. 537. Juda judayam go'zal ish bo'ldi hozir. Hayot ket bo'ldi deyman. Hazil. No, okey, to'g'ri, 700 balansga ko'tarib ketish anchagina qiyin narsa. Chunki katta risk qilmasak, katta balans bo'lmaydi. Men hozir risk qilib bir boshidan типа haligi qiluvdim. To'rttalikdan ochib ko'ramiz, qani. Bismillohi rohmanir rohim. Chunki to'rttalikda juda zo'r berdi o'tgan safar bizaga shu kes. Yana bitta ochib ko'raveramiz. Yaxshi. Oy oy oy. Ko'rishinglar mumkin. Bitta dona manosiga ham tetrak berganida edi man unga. Вообще нереальный bo'lardi. Ko'rishinglar mumkin jigarlar. Ko'rdinglarmi? Bittalikdan ko'ra balansni ayamay mana shunaqa 3ta 4talik ochsanglar yaxshi balans bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, 830 balans qilib oldik. Yaxshi, yaxshi, yomon emas. Yomon emas, jigarlar, yomon emas. Xo'sh, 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 xo'sh. Давайте endi bikinidan degandan to'rttalik ochib ko'ramiz bundan ham. Qani, bismillohi rohmanir rohim, ketdi. No, birinchi ochdim-u 800 berdik. O'sha keysni maslahat beraman sizlarga, zo'r keys. Nechi? Yaxshi, yaxshi. 590. Ancha minus emas, da, plyus. Birinchisi plyus bo'ldi, qolganlari katta minus bo'lmadi-yu. Shuning uchun ham minus bo'lmadi, biza plyusga kirdik o'shaning uchun. Mana AKRVS bor, 179 lik keys. Ishoninglar, ko't bo'lib ketay agar necha marta ochgan bo'lsam, biron joni jigar yozmay turing iltimos. Biron marta menga plyus bermadi mana shu keys. И buni yuqori kichik qilib bo'lmaydi yoki bu akkauntda qilib bo'lmaydi yo nima bo'ldi bunga? Oy, yiban. Ay, блядь. Jigarlarimda hamda 10 sekund bunday o'tkazsanglar, o'tkazib o'tib ketadi-yu, shunday videoni o'tkazaverasizlar degan umiddaman. Bu joylariga uzr so'rayman. Блядь. iPhone'ni to'xtatib bo'lmaydi. Zayba. Ana. Kichik xavfga o'tkazsa bo'ladi. Ichmashkiz bermadi, bermadi menga. Qani, yana bitta ochib ko'ramiz. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Hammaga beradi, mana 1% mollardan beradi-da. Bitta menga kelgan da, блядь, qanday to'xtamadi ya? Ko'tagansan. Hatto hech bir bermaydi shu menga, ketdim, ochmayman naxoy. Ketdi jigarlar, hozir bitta keys bor, cheater bor, o'shandan ochib ko'ramiz, to'rttalik. Xo'p, obunachim oqsa ham mayli deganlar uchun bemalol, hali xavotirsiz, maza qilib open case qilyapman. Akkauntini berganiga rahmat jigarim, от души. Qani, bismillahir rohmanir rohim, ketdi. Cheater, jigarim, sharmanda qilma. Bitta мифик nimadurlardan, чёткий lardan berib yubor. Iltimos, birinchisi minus, minus va StatTrak ber. Foyzalar, пиздец. Блядь, qanday 400 minus qildimi hozir? Voy, блядь, пиздец. Mersi otsam bo'lar ekan. Voy, блядь. Da, mana shundan bitta ochib ko'raylik. Блядь, haliginga nima edi oti? Rayderga перчатка berdi. Opanemga qachon menga beradi? Zaynabman, odam emasmanmi? Qani, bismillahirrohmanirrohim. Хотя бы akimni ber, iltimos, 6% u. Iltimos. Yaxshi. Хорош. Ha-ha. Чёткий. От души. Yomon zo'r devori. Lekin bori 6% bo'lgani bilan kamdan kam berar ekanda, haromi. Oy oy oy, cheater, lekin ko'tli qildi yurakdan. Ketdi, u yana haligi bikini degan кейс dan ochamiz. Ну, jigarlar, UC chiqarsa bo'larkan. Ну, man o'zim ham xohlayapman, kattaroq balansga ko'tarib bersam, mana shu кейс ni sizlarga maslahat beraman. Mana shu кейс ni, aybsizlikni kattaroq balansga ko'tarib bersam, o'zlari ham UC chiqaradi degan maqsadda, agar 2000, 3000 ga ko'tarilib ketsa, zo'r bo'lardi o'zim uchun ham. Xo'p, jigarlar, mana shu кейс ni juda maslahat beraman sizlarga. Och ko'ringlar, o'sha мифик lari juda ko'p. Boshqalaridan ko'ra mana shu ancha yaxshiroq. Boshqalaridan ko'ra, jigarlar, to'g'risi. Boshqa 139 dan ko'ra. La, зарядка dan olib turing, Zaynab qotyapti. Ketdi, to'rttalik ochib ko'ramiz. Qani? Bismillahirrohmanirrohim. Ketdi. Bitta bo'lsa ham мифик beradi. Mana shu yerda hozir, xudo xohlasa, qaranglar-da. Yaxshi кейс lekin, sharmanda qilmovchi, iltimos. Ko'tagansan uka, shu aytgan paytim nima sharmanda qilasan? Boshidagi balansga qatdik. Men bitta, yana bitta Mers ochib ko'rmoqchiman, chunki o'tgan safar Mers вообще нереальный zo'r berdi, ko'rdinglar. O'shaning uchun yana bitta ochib ko'rmoqchiman. Hozir yana bitta berib yuborsa, bir хотя бы 1200 dan berib yuborsa, ancha biz plyusga chiqib ketgan bo'lardik. Qani, sharmanda qilma, iltimos. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Chetda obunachim uchun bitta ber endi. Мужик, bu хотя бы 1500. Iltimos. To'xta, to'xta. Yo'q, yaxshi, 1000 dan oshiqmi? Yo'q, shu 1500. O, man nima dedim? Ko'rdinglarmi, jigarlar? Akkauntinglarni open case ga bersanglar, kam bo'lmaysizlar. Ебать, agar to'xtaganida 3000 ekan, tasavvur qilinglar, qaysi bu? Yo'q ekan bu. 3466 yuqori haftami yokida o'rtacha hafta bor ekan bu. A, 13466 ekan bu pichoq. Salomat. Ekan juda juda go'zal ish bo'ldi. Ko'rdinglar, risk qilinglar, hech qachon riskdan qaytmanglar, qo'rqmanglar. Riskdan umuman вообще haligi cho'chimanglar riskdan, короче, jigarlar. Просто risk qilsanglar, har safar nimadir bo'ladi. Risk qilmasanglar, qolib ketaverasizlar, hech balosiz. O'shaning uchun har safar risk qilib, riskdan qo'rqmay qilinglar. Ana, ketma ketdan только risk qilinglar demayman. Ну, risk ham qilib turish kerak. Masalan, kichkina кейс lar 1-2 berdi degani faqat beradi degani emas, jigarlar. Qani, bismillahirrohmanirrohim, chetdi. Bu ham 349 li ham bitta bersa, yaxshilab beradi, hali 700, 600 lik pichoqlardan. Annu mana bunaqalab to'tinglarga ham berib turadi. To'g'ri, 150 minus bo'ldi. Yana bitta ochib ko'ramiz. Qani, endi buni ustida pulini qoplab bersa kerak. 300 mi bu? 319. Yana minus berdi. Oxirgisi, qani, bismillahirrohmanirrohim, ketdik. Mersda biz чёткий foyda qilganimiz uchun bunda minus beryapti-da, biz xato qildik-da. Блядь. Sizga ochish kerak emasdi. Mayli, 300 minus qildik. 300 minus, ничё. Biz hozir yaxshigina plyusda biz. Boshida boshlaganimizdan beri yaxshigina plyusga kirdik. Hop, bitta safir ochib yuboraymi, jigarlar, nima deysizlar hozir? Bitta safir ochsam, чёткий plyus berib qolishi uchun hozir 3 marta minus qildik, o'shaning uchun bitta safir ochmoqchiman. Ya'ni yuqori xavfga qo'yib turib, bundoq uchtalik, bittalik qilamizda, ikkitalik, bittalik qilamizda, o'rtacha, kichikka qilamizda. Qani, bismillahirrohmanirrohim, ketdi. Jigar, safir bitta, yana bitta zo'ridan, iltimos sandan. Sharmanda qilma mana shu safar. Yo, nechi bu? Qimmat bo'lishi kerak. A, yo'q, ko't ekan bu. Man типа bu qaranglar, bu. Mana qaranglar, ana pichoqni ahvolini qaranglar. Ana oddiy pichoqda, mana birinchi deng 11 millini pichoqni ahvolini qaranglar-da. Endi menga tushgan pichoqni ahvolini qaranglar. Ну, to'g'ri, Standoffga tushunmayman Kezkiga. Mana qaranglar, bu прям man deb o'ylagandim kamida bir 2000mi, 2,5 mingmi. Ну, okey, mayli, 200 plyus qildik. Mayli. Mayli, mayli. Shunisiga ham rahmat. Shu pulpasga yomon qiziqaman shu obunachilarim akkaunt o'zi ham pulpasni ochgim keladi-da. Ha, 22 da tangacha berar ekan. 800 ta tanga olib qo'yaveramiz. Ну, tegmaymiz, sotmaymiz. Hop, bu yoqda uha 300 UC'likni bermaydi, xohlasa ham. Hop, bitta bonuslarda sotmayman dedim. 800 da turaversin. Yibam bo'lib qoldi. A, чё, nimaga bu qotyapti iPhone? Охуеть qilyapman, e. Yoki ilovani o'zi shu darajada isqirt. Asabimni buzyapti. Yokida telefonda. Yana bilmadim. Ну, okey. Дайте. Ну, obunachimga yana bir marta от души rahmat jigarimizga. Akkauntlarni shundoq berdi. Biz 2x qildik hozir pulni. Yaxshi, yomon emas. Yana ochamiz, bir ikki ko'ramiz, nima bo'ladi, nima qo'yadi. Shunga qarab. Xo'p, bitta ketdi hali читер bor-da, mana shu yerdan. Bu читер bor-ku, kichik xavfda ochganimiz uchun ko'tlik qildi-da. Bu читер chest bor, juda ko'p o'rtacha xavfga zo'r beradi jigarlar. O'rtacha, yuqori xavfda ochsanglar yaxshi beradi-da. Ana o'rtacha xavfda men to'rttalik ochib ko'raman. Qani, bismillahirrohmanirrohim, ketdi. Sharmanda qilma endi. Mana shu famusni ham berib qolishim uchun bitta berib yuborsam yaxshi bo'lardi. Iltimos, sharmanda qilma faqat. Ha, basharingni qo'tag'im sani. Ayo, plyus berdi 631. Чёт. Читер, чё-то, читер, чё-то уже sindimi deyman, блядь, ilova мусор ekan jigarlar. Yaxshi ilovaga haligi qilmabman. Akkauntlarini ulamabman yaxshi ilovaga. Мусор ilovaga ulab qo'yibman. O'shaning uchun ilovani o'zi qotyapti. Uzr so'rayman. Читер yaxshi ish qilmayapti-da, чё-то. Читер ko'tlik qildi, чё-то читер bugun ancha yaxshi bermadi читер. Bu qizlarda kichik hafta ochaveringlar. Mana haliginda ochmanglar. Qani, bismillahirrohmanirrohim, ko'rdinglar. Ko'rdinglar, Elfikida orqasida kam mifik bo'ldi-da, nariga aybsizlik zo'r dedim-u, o'shanda ko'p mifik bo'lyotgandi. Voy bila, voy bila, voy bila, пиздец. 150 balans minusga tiqdi, iflos. Ko't. Ну, mayli, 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 mayli. La Safirdan umidim katta edi-da, lekin bori bitta 2 millimi yokida 3 milli karambit berib yuborsam, obunachimiz ham cho'tga ursam bo'lib UC chiqarib oladilar deb turgandim. Afsuski unday bo'lmadi. Ketdi mana bundan bitta ochamiz, dengiz afsonasi No Baby degan keysdan bittasidan Your Variation qilib ochamiz. Oy, блядь. Yomon qotyapti-da ilova. Bu ham yaxshi keys. Yaxshi beradi. Qani, faqat sharmanda qilma, iltimos. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Ketdi. Jigarim, sharmanda qilma, iltimos. Bitta cho'tki obunachim uchun bitta yaxshi нож dan ber, iltimos. Yaxshi, iltimos yoki perchatka, iltimos. Jigar, to'xtasang yaxshi edi, manimcha. Vo, 3000 ekan to'xtaganida. Nimaga? Mashinga ham 30%, долбоёб, иди нахуй. Isqirt buyuniski qarasam bo'lar ekan. Yangilaganda bildiryapti, gandoncha qilgan. 30% ochmanglar umuman. Ashe ko'rasizlar, har kuni foiziga qarab ish tutaveringlar, короче. Hamma narsani foiziga qarab ish tutinglar. Ko'rdinglar, mana shunaqa og'zinglarga beradi mana shunaqa. Alo, Mersnikini yangilamaganmish qilib. Yo'q, Mersniki o'z joyida turibdi. Ko'rdinglarmi jigarlar? Hech narsasiga tegmayapti. Mersniki o'z joyida turibdi jigarlar, ko'rdinglar? Bu enayini emjurdi bolasini yangilaganda to'tax. 30% qilib qo'ygan, 30% emas edi-da, unaqa emas edi u keys. Ya'ni bismillahirrohmanirrohim, ketdi. Ketdi. Da, obunachim uchun bitta yana bitta. Voy jala, пиздец. Пиздец yedirdi lekin bori, gap yo'q lekin. Молодец lekin, от души. Bir och ko'ramizmi jigarlar? Bular ertaroq aytmaysizmi? Ты чего? Nimani ertaroq aytishim kerak jigarlarim? Gap yo'q, buldirib. Yoki bilmayman, nimada ayb hozir. O'zidan o'zi yangilanib ketyapti, nimadirlar bo'lib. Bitta BMW ochib, videoni tugatib yuborsak ham bo'ladi adashmasam. BMWga xo'p, katta foizli hech narsasi bo'lmasa ochaman. 14%, блядь. 20% mashina beradi-da boru. O'rtacha hafta risk qilib ko'ramizmi? 11%. Qanali 20%, 13% ga tushar ekan o'rtacha hafta. O'rtacha hafta mashina ochib ko'ramizmi bitta jigarlar, nima deysizlar? Bu bular 2% ekan mana ulardan. Jolob 3301%, mana shulardan berib yuborsam, bo'pti, qani risk po'xuy. Obunachimiz oqsa ham mayli dedilar o'zlari, rozi bo'laman dedilar. Hech nima demayman dedi-yu. Qani Bismillahirrohmanirrohim. Chetda bitta obunachim uchun bitta 2 minglik ber. Iltimos, obunachim uchun iltimos, davay. Nechi bu? Va isqi. Qanday? 6% narsani bergan qaranglarda. Хотя бы, блядь, mana uni ham bermadi, mana ulardan, Хотя бы mana pichoqni bermadi, 9% tasavvur qilinglar. Voy jalab. BMW shuning uchun oqtirmayman-da BMWni boru. Hoy, блядь. Okey, obunachimiz блядь, xursand qilaman dedim, yaxshi beryapti, yaxshi ketyapti bir 2 minglar qilib beraman dedim, блядь. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Chetda. Hali ham shans bor. Bitta 700 lik pichoq berib yuborsa, chetdan xursand bo'lib chiqib ketamiz. Mana xuy. Ana 700 lik pichoq. No, okey. Короче, jigarlar, videoni tugatdik. Qani, hammanglarga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, jigarlar.